Assalomu alaykum yurtdoshlar, sog'misizlar, omonmisizlar? Texnolux obunachilari uchun отдельный chiroyli aksiya qo'yib beramiz. Yilni oxiri kelayotir yurtdoshlar, yilni oxirida finalniy aksiya qo'yib beraman. Iloji boricha oxirigacha ko'rishga harakat etinglar, sabab bu siz uchun unumli, foydali bo'lishi mumkin. Har bir minutida sizga kerak narsalar bo'lishi mumkin. Buni hozir eng kerak narsa, hozir yurtdoshlarimiz konditsionerda olib turibdi, uyni qizdirish uchun. Hozir bu narsa sezon tanlamaydigan bo'lib qoldi, sabab yozda ham ishlatasiz, qishda ham ishlatasiz. Qish inson qizdirib boradi, yozda sovutib boradi u narsa bu. И narxlar ham hozir tushgan bularni. 7,5 millionliklari 6,5 ga tushgan, 6,5 liklari 5,5 ga tushgan. Endi плюс finalniy aksiya deganda yangi yillar, yilni oxirini bularga zo'ridan bir холодильник qo'yib berajekmiz yurtdoshlar. Bo'yi 180 lik bo'ladi, eni 60 lik bo'ladi. Narxi 4,5, 4,800 sotilib turgan холодильник ni tekina qo'shib beraman. Bir dana konditsioner xarid etib olasiz, 5 million bo'ladimi, 5,5 bo'ladimi, 6,5 bo'ladimi? Farq yo'q. Bir dana холодильник ni siz yurtdoshlar, sizlarga tekina qo'shib beramiz. Siz aytgan shu konditsionerga qo'shib beradigan холодильник imiz yurtdoshlar, bo'yi maniki bilan dang bo'ladi. Морозильник lari katta, 7 скорость li bo'ladi, no frost rejimda ishlaydi. Ina полный eshiklardan narsa qo'ysangiz bo'ladi. Ina shu холодильник ni narxi o'zi 4 million 800, 4 900 sotilgan. Shuni tekina yurtdoshlarimizga beramiz bir konditsioner evazina. Yurtdoshlar, agar uyingizda холодильник bo'lsa, konditsioner olsangiz, bir dana 43lik smart Android televizoridan, bir dana 35lik smart Android televizoridan ikki televizorni qo'shib beramiz. Yo'q, bu narsalar ham uyingizda bo'lsa, bir dana avtomat kirmashini beramiz 8 kilolikidan. Agar One bo'lsa uyingizda, bir dana gaz plita bilan bir dana 35lik smart televizorni tekina qo'shib beramiz. Bir dana konditsioner evazina yurtdoshlar, sizga konditsioner muto tushadi. Yurtdoshlar, 65lik televizorlarimiz keldi. Har xil modellari, Vebos programma, ekran защита li bo'ladi. Eng so'nggi modellardan oldirdik sizlar uchun yurtdoshlar. Bular narxlari ham tushdi. 8,5, 9 million sotilgan vaqtida hozir 6,5, 7, 7,5 millionga tushdi. И плюс nov qo'shib berasiz desanglar yurtdoshlar, buna birebir televizor beramiz. 110lik Samsung Android голосовой smart 3 millionlik televizorni shuni ichida mut tegina qo'shib beramiz. Yo'q, televizorim kerakmaydi menga desangiz, bir dana gaz plitasidan 3 millionlikidan shundan saylab olasiz. Har xil gaz plitalarimiz bor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 istalgan cho'da xohlagan gazni saylab olasiz yurtdoshlar. 55lik televizor bo'ladimi, 65lik televizor bo'ladimi? Shu yerdan 4,5 million, 5,5 million, 6 million, 6,5 million istalgan modeldan xarid etib olasiz. Shu yerda xohlagan gazini yil oxirini sizga tekina qo'shib beramiz yurtdoshlar. Установка, доставка si ham bor. Ana endi 55lik emas, 110lik televizor olaman desangiz, 110lik televizorlarimiz ham отдельный sovg'alarni qo'yganmiz. Shu yerdan xohlagan 7,5 kilolik kir mashinani olsangiz bo'ladi tekina yoki yana bir dana 82lik televizor 32 dyuymlikni qo'shib beramiz yurtdoshlar tekina. Yurtdoshlar, avtomat kir mashinalarimiz narxlari tushdi. 6,5 millionligi 5,5, 5,5ligi 4,5, 4,5ligi 3,5 ga tushdi. 1 million скидка qo'ydik. И плюс ini yurtdoshlar, yil oxiri bo'lgandan keyin sizlar uchun shu yerdan istalgan bir gaz plitasini yoki bo'lmasa 110lik smart Android televizorini tekina qo'shib beramiz. Yo'q, bu narsalar kerakmaydi, biza to'y atamiz desangiz, to'y uchun отдельный sizlar uchun sovg'a qo'yganmiz. Yurtdoshlar, to'y ataman deb yurgan bo'lsangiz, avtomat kir mashina nov qo'shib beramiz, qaranglar. Пылесос i, qozon набор i, quyosh pechi, термопод i, чоппер i, утюг i, свисток чайник i, Tefal i, feni, shu hammasini mana bo'yimdan ham baland bo'lgan sovg'ani tekina qo'shib beramiz. Like bosib kelsangiz, sizga bir dana утюг stolini, bir dana сушилка sini ham tekina qo'shib beramiz yurtdoshlar. Bu narsalar mutlaqo tekin bo'ladi. Avtomat kir mashina narxi 3,5 dan 5,5 milliongacha. Yurtdoshlar, 55lik smart Android Vivos programmali bo'lgan televizorni sizlarga mutlaqo tekina beramiz. Buning uchun bizadan kelasiz. Bir dana istalgan shu yerda, masalan, eni 85lik, bo'yi 1.90 холодильник larimiz bor. Eni 60lik, 1.90 холодильник larimiz bor. Narxlari 6,5 million, 7,5 million. Har xil bahoda turibdi. Bir dana холодильник xarid etib olasiz, sizga 55lik televizorimizni новогодний yilni oxirini подарка sini mutlaqo tekina qo'shib beramiz yurtdoshlar. Yurtdoshlar, bu yangi yil aksiyasini unumli foydalanib qolinglar. Bu televizor narxi o'zi 6 million turadigan televizorni sizga shundaylar tekina qo'shib beramiz. Like bosinglar, kommentariya chiroylatib yozinglar. Доставка sini, установка sini xudo xohlasa tekina ishlab beramiz yurtdoshlar sizlar uchun. Yil oxiri kelgani uchun yurtdoshlar, пылесос narxini yarim bahosidan beramiz. Qaranglar. Endi shu yerda turgan chalak пылесос larimiz 1 million 800, 1 million 900 sotilgan пылесос larni 900 ming so'mga tushiramiz, yurtdoshlar, sizlar uchun. Oling endi bu yerda 800 ming, 900 ming, 1 milliondan sotib turgan пылесос larni 500 ming, 550 ming, 600 ming so'mga qo'yib beraman. Endi undan ham katta bu yerda, masalan, 1 million 800 lik, 1 million 500 lik пылесос larimiz bor. Bularning narxini, yurtdoshlar, 700 ming so'mga. 1, 2, 3, 4. Endi shu yerda 4 пылесос imiz 700 ming so'm. Bu yondagi уже chalakli, bankili пылесос larimiz bor. Bular narxini 800 ming so'mga qo'yib beraman. Unumli foydalanib qolinglar, yurtdoshlar. Bu hammasi milliondan ziyod bo'lgan пылесос larimiz narxini 500 ming, 550 ming, 700 ming, 800 ming so'mga qo'yib berdik, yurtdoshlar. Bular hammasi sizlar uchun. Yurtdoshlar, gazlarimiz zo'rlari keldi. Sizlar uchun oldirdik. Двойной aynali bo'ladi. Bir, ikki dana listi bo'ladi. Ichida bir dana setkasi, bir dana grill uchun отдельный чулки bo'ladi. И qo'shimcha qarang, usti нержавейка li и чуйli bo'ladi. Bu gazlarimiz eng full variantini sizlar uchun oldirib qo'yibmiz, yurtdoshlar. Narxlari ham tushgan. 3 million 500, 3 million 400 sotilgan. 2 million 500, 2 million 600 ga tushgan. Bu eng full varianti. Oling endi arzonroq modellari kerak bo'lsa, 1 million 600 liklari bor, 1 million 700 lik, 1 million 800 liklari bor. Yil oxirida siz uchun mana shu ko'rib turgan cho'pperingiz, choynikingiz, Tefalingiz, limon choyniki, oling endi bizani kanalimizni ochib kelsangiz, qo'shimcha keramikali qozon набор ini mutlaqo tekin shu gaz plitalarimizga qo'yib beramiz. Bu новогодний yil oxirida финальный aksiyasini shu 1, 2, 3, 4, 5 narsani bir gaz plitaga tekin qo'shib beramiz, yurtdoshlar. Доставка xizmatlarimiz ham mutlaqo tekin. Yurtdoshlar, 1 million, 1 million 200 sotib turgan микроволновка larimiz yil oxirida скидка da aksiyati qo'yib beramiz, narxini 650 ming so'm, 700 ming so'm narxda qo'yib beraman. 650, 700 ming so'm. Bular bu yerda 1 milliondan ziyod sotilgan микроволновка lar 700 ming so'mga tushgan. Oling endi духовка olaman desangiz, духовка 700, 800 sotilgan, 500 ming so'mga tushgan. Bu yerda yana bir modellarimiz bor, 450 ming so'mga tushgan. Artellarimiz bor, katta-katta духовка larimiz bor. Ina bu 45 litrlik ina Odol турецкий kompaniyasidan 1 million 200 sotilgan духовка larimiz narxi sizlar uchun, yurtdoshlar, 600 ming so'mga qo'yib beramiz yangi yil aksiyasi aytib. Oling endi qo'shimcha yana hozir bizada granit qozon набор larimiz keldi. 5 tana, 1, 2, 3, 4, 5 tana bo'ladi. Ko'p yerlarda bu narsalarni komplektini 1 milliondan sotib olib yuribdilar. Bizani do'konimizda, Texnolux do'konimizda 550 ming so'mga новогодний aksiya qo'yib beramiz shu yerda. Keramika qozon 550 ming so'mdan, yurtdoshlar. Ulgurib qolinglar. Agar qo'shimcha yana bir narsalar keldi, hozir ko'rsataman. Bu Tefallarimiz keldi. Endi shu Tefallar ham 150 ming so'mdan sotilgan Tefallarimiz shishali. Sizlar uchun 100 ming so'mga qo'yib beramiz buni. Соковыжималка lar 1 million 200, 1 million 300 sotilgan shini bo'ladi. Bularning narxini ham 600 ming so'mga qo'yib beraman. Yarim narxini tushirib beramiz, yurtdoshlar, sizlar uchun. Bu aksiyalardan unumli foydalanib qoling. Bu hammasi новогодний sizlar uchun aksiya qo'yib beramiz. Yil oxiri bo'lgandan keyin hammasini kutib qolamiz. Like bosing, kommentariya chiroyli yozib keling. Xudo xohlasa, shu yerdan xohlagan narsangizni ko'rinch sekin deb chiroyli aytib beramiz arzon narxlarda. Texnolux do'konimizni manzili Kommunizm поворот da shunday kelib birinchi aylanma bo'ladi. Shunday kelasizlar, bu yoqda yana Kapital Bank. Shunday kirasizlar. Mana Texnolux do'konimiz. Aksiyalarimizdan, скидка larimizdan unumli foydalanib qoling.